Assalomu alaykum va Ilm Fan kanaliga xush kelibsiz. Bu yerda sizni eng qiziqarli ilmiy kashfiyotlar, hayratlanarli faktlar va olam sirlariga oid videolar kutadi. Keling, bilim olamiga birgalikda sayohat qilamiz. Isrofil alayhissalom qiyomat surining egasi. Assalomu alaykum aziz tinglovchilar. Bugungi mavzumiz islomdagi eng ulug' farishtalardan biri Isrofil alayhissalom haqida bo'ladi. U zot haqida ko'pchilik eshitgan, ammo ularning vazifasi, qiyomat bilan bog'liqligi va islom manbalarida ular haqida nimalar aytilgani haqida hamma ham batafsil bilmaydi. Keling, bugun shu sirli va ulug' farishta haqida birgalikda bilib olamiz. Avvalo shuni unutmaslik kerakki, farishtalar Alloh taolo yaratgan nurdan yaratilgan mavjudotlardir. Ular hech qachon gunoh qilmaydi, Allohning amriga qarshi chiqmaydi va faqat buyurilgan vazifalarni bajaradilar. Isrofil alayhissalom ana shunday buyuk farishtalardan biridir. Ularning eng asosiy vazifasi Allohning amri bilan qiyomat kuni surni chalishdir. Sur nima? Bu qandaydir oddiy musiqa asbobi emas. Bu Alloh yaratgan maxsus bir narsa bo'lib, uning ovozi butun olam taqdirini o'zgartiradi. Qur'oni Karimda surning chalinishi bir necha oyatlarda eslatiladi. Oyatlarda aytilishicha, sur chalinganida osmonlar va yerda bo'lgan barcha mavjudotlar dahshatga tushadi. So'ngra Alloh xohlaganlardan tashqari barcha jonli mavjudot vafot etadi. Shundan keyin Alloh taolo qancha muddatni xohlasa, shuncha vaqt o'tadi. So'ng ikkinchi marta sur chalinadi. Ana shu lahzada insoniyat boshidan oxirigacha yashagan barcha odamlar qayta tiriladi. Hech kim qolmaydi. Podshoh ham, kambag'al ham, olim ham, oddiy inson ham. Barchasi Alloh huzurida hisob-kitob uchun jam bo'ladi. Sahih hadislarda payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam Isrofil alayhissalom allaqachon surni og'ziga tutgan holda Allohning amrini kutib turganini bildirganlar. Bu esa qiyomatning qachon bo'lishini faqat Alloh bilishini anglatadi. Hatto Isrofil alayhissalom ham faqat buyruqni kutmoqda. Ko'p rivoyatlarda Isrofil alayhissalomning ulkan qanotlari yoki osmonlarni to'ldiradigan qiyofasi haqida hikoyalar uchraydi. Ammo bularning ko'pchiligi sahih hadislar bilan tasdiqlanmagan. Shuning uchun musulmon inson faqat Qur'on va ishonchli hadislarda kelgan ma'lumotlarga tayanishi kerak. Islomda 4 ta buyuk farishta borligi mashhur. Jabroil alayhissalom vahiy olib kelganlar. Mikoil alayhissalom rizq va tabiat hodisalariga mas'ul. Isrofil alayhissalom qiyomat surini chaladilar. Azroil alayhissalom esa Allohning amri bilan insonlarning jonini oladilar. Qiyomat haqida o'ylash insonni qo'rqitish uchun emas, balki yaxshilik qilishga undash uchundir. Chunki har bir inson bir kun Alloh huzurida qilgan amallari uchun javob beradi. Shu sababli har kuni namozni o'z vaqtida o'qish, ota-onaga yaxshilik qilish, birovning haqqiga kirmaslik, halol mehnat qilish va Allohni ko'p zikr qilish eng katta tayyorgarlik hisoblanadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam bizga qiyomat yaqinlashayotganini eslatib, doimo tavba qilishni tavsiya qilganlar. Chunki inson qachon vafot etishini bilmaydi. Isrofil alayhissalom haqida o'ylaganimizda shuni his qilamizki, qiyomat biz o'ylagandan ham yaqin bo'lishi mumkin. Sur chalinishidan oldin hech kim ogohlantirilmaydi. Shuning uchun bugungi kunni g'animat bilishimiz, yaxshi amallarni ko'paytirishimiz va gunohlardan tavba qilishimiz lozim. Aziz tinglovchilar, dunyodagi barcha boylik, mansab va shon-shuhrat bir kun tugaydi. Ammo ixlos bilan qilingan bitta yaxshi amal ham Alloh huzurida yo'qolmaydi. Alloh taolo barchamizni Isrofil alayhissalom surni chaladigan buyuk kunga tayyor bo'ladigan bandalardan qilsin. Gunohlarimizni mag'firat etsin, qalblarimizni hidoyat bilan to'ldirsin va oxiratimizni obod aylasin. Agar sizga bu ma'lumot foydali bo'lgan bo'lsa, uni yaqinlaringiz bilan ham ulashing. Chunki ilmni ulashish ham sadaqai joriya hisoblanadi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.